Ya assalomu alaykum. Surxon yetuvchi azon oblasi akalar, sog'imsizlar, salomsizlar. Ko'pchilik talablarga binoan dostlar, yana avtokreditga keldik. Surxonda bo'layapti. Denov tumanidagi avtokredit ko'pchilik bilan shoh bekatdan o'tganidek, mana avtokredit ancha demay mana reklama xizmat qilar va shifomet klinikasi oldida do'stlar. Like bosib kanalimizga obuna bo'linglar, podpiska turadi, to'liq ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz akalar. Boshlang'ich to'lovi 15 milliondan 20 million, 30 million, 40 millionga qadar mashina chiqarib ketishingiz mumkin do'stlar. Boshlang'ich to'lovi. Hozir Komil akam aytayapti, oldinlar 20% deyapti, hozir 10%, 15%ga tushdi deyapti. Shuning uchun srojli video qilmasa bo'lmaydi deyapti. Mana do'stlar keldik. Gentra, Kobalt, Nexus, talablarga binoan. Damazlar yo'q, Damaz kerak bo'ladi bo'lsa bemalol aloqa chiqsangiz, ekranda nomerlar Komil akam bilan gaplashib Damaz kerak bo'lsa, Damaz Labo topib beriladi. Hozir shu yerda bor mashinasidagi videosini bitta tam qilamiz. Pachka Gentra ham bor, pachka Kobalt'lar ham bor ekan. Nomlar aytib ketamiz. Podpiska like bosib, kanalga obuna bo'lishni chiqmasin, videomizni boshladim. Assalomu alaykum. Men uchun eng qadrli bo'lgan Alo Avtokredit hamda Surxondaryo 75 kanalining eng saralangan obunachilari. Anchadan beri ko'rishmadik. Men ham juda ham sog'inib qoldim sizlarga. Nima yangilik yo'qligi uchun ham hech anov bo'lmadi, povod bo'lmadi. Chiqib sizlar bilan biror narsani gaplashib, mana endi yaratganga shukr. Allohga shukr ikkilamchidan bemalol qo'rqmasdan, ya'ni 14%lik valyutni ikkilamchi boshlandi xudo xolasa, bemalol kelib mashin xohlagan mashinangizdan bor, xohlagan mashinangizni olsangiz, xohlang valyutni 14% qilib beraman, xohlang 29%lik so'mlik qilib beraman. Mana endi bizni o'zimizda hisob-kitob bo'yicha 15 milliondan boshlanadi. 20 million bormi, 25 million bormi, 30 million bormi pulingiz borini olib kelavering. Nima qilib bo'lsa ham yo'lorig'ini qilib sizlarga mashina qilib berishga harakat qilaman. Oldin edi 30 millionlar bilan umuman gaplashib bo'lmasdi. Mana hozir yaratganga shukr 20 million, 25 million, 30 million pullar bilan bemalol ikkilamchi qortak bo'ladi. Yaratganga shukr, va hammasi Allohning karomati. Mana endi bugun nasib etsa bir boshdan qo'limizda hozir aka bor avtomashinalarni bir boshdan tanishtirib, nasib etsa o'tishga harakat qilaman. Birinchi avtomashinamiz 2022-yilda ishlab chiqarilgan, 24 mingina yurgan, polni eshiklari kirlovlarigacha shumka bo'lgan, chixol, qimmat chixol, pollik, pult, to'rtta qimmat yangi balon, xullas metandan boshqa hamma narsa qilingan. Chunki egasi metan umuman ishlatmagan ham ishlatmaydi ham. Buni bosh to'lovi 5100 dollar bilan 5200 5100 dollar bilan chiqadi. Zato oylik summasi valyutni bo'layotgan bo'lsa 310 dollardan chiqadi. 4,5 million so'mdan. Hozir buni o'zini so'mga agar boshqa kapitaldan yoki davrdan chiqaraman deydigan bo'lsangiz, bosh to'lovingizga 80 million ikkita ikki bankda men hisoblab hamma shuni ichida yuribman. Bir haftadan beri kalama ochib, 2-3 ta mashina olgan klientlarimiz mendan xafa bo'lyapti. Pulimiz kam aka, mana endi bemalol 15 million bo'lami, 20 million bo'lami, 25 million bo'lami, lekin qancha to'lasalaring o'zlaringni foydalaring u. Qancha ko'p bo'lsa oylik to'lovlaring shuncha kam chiqadi. Endi nasib etsa, lekin pulim boshqa yo'q. Bori mana shu deydiganlar bo'lsa, mayli borini olib kelaveringlar. Bir narsa qilishga harakat qilamiz. Shu klientni ko'nglini olib, ishlarini bitirishga juda 100%dan ham ziyod 200% harakat qilamiz. Bu avtomashinamizning narxi polni 2000 dollardan ziyod rasxod qilingan mashinaga, amerikanka, farat, arqa, hamma narsa xullas qilingan. Bironta kam, bitta metandan boshqa hamma narsa lishnitsi bilan qilingan. Mashinaning tan bahosi 210 million so'm. Mashinaga ikkitadan ziyod odam minmagan o'zi. Maganchini mashinasi ishga boradi, ishdan uyga boradi. Uydan ishga boradi, ishdan uyga boradi. Mashina juda ideal satsanada turibdi. Bu ikkinchisi 814. Dusat bissi 27. Solash Bromadagi. Bu ham 2022 probegi 27 ming halol probegi. Bunga ham amerikanka fara chixol. Bu ham metandan boshqa bunga ham hamma narsa qilingan. Xuddi o'sha mashinada bu ham 2000 dollardan ziyod rasxod qilingan. Salonlarni hozir gaplashib bo'lganimizdan keyin hammasini bitta-bitta salonlarni olib tanishtirib ko'rsatib o'tib ketsam. Undan keyingi avtomashinamiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan Choco Svet avtomat korobka Nexia 3. Buni tan bahosi 125 million so'm. 25, 27, 29'lar bilan bemalol chiqarsa bo'ladi. Boshqalarga pullaring kamroq bo'ladigan bo'lsa agar. Avtomat korobka, Choco Svet.
Serioz Nuron joyda udar pudari yo'q. Bitta joyda kichkina-kichkinagina pitnochasi bo'lishi mumkin, ata yo'q kraskasi. 4 pachka balon, 4 qimmat diska, 4-inch pakelini propan tayyor mashin xolas. Undan keyingisi 2020-yilda ishlab chiqarilgan 2000 zavodchiga o'zini metani, zavodda o'zi bilan keladigan zavodchiga metani bilan 4 yumshoq baloni bilan, pulti bilan, videoregistrator poli xulas chiqoldan boshqa bu ham hamma narsa qilingan tayyor mashina. Buni ham bahosi g'adatda 30 million, 35 million, 30 millionlar bilan bemalol chiqarsak bo'ladi. Ikkalaga chiqarib bera olaman. Puli kam odamlarga yana ham aytib, 15 milliondan baland bormi? 18, 20, 22, 25 bormi? Bemalol ana qilib kelaveringlar. Mashina qilib berishga harakat qilaman akajonlar. Menga faqat sizlarga o'xshagan obunachilar, sizlarga o'xshagan klientlarim baraka topsa, ular yana bir og'aynisini, u og'aynisi yana bir jiyanini, jiyani bir sinfdoshini ana shunaqa qilib klient ko'paytirib bo'ladi. Inshaalloh xudo Parvardigorda aytgani bo'ladi-yu, baribir ham yana ham toza, akkuratni, birodar haqqiga xiyonat qilmasdan toza ishlatsak inshaalloh Parvardigor rizqi beradigan Allohim. Bundan keyingisi 2020-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 4-inchi pakelini metan 4-ta yumshoq balon, archa balon, 4-inch pakelini metan, polik, chiqol, xulas bu ham hamma narsa qilingan tayyor mashina. Buni ham bironta nuqsoni yo'q. Agar misol puli kamroq, pulim kam yo boshqa deydiganlar bo'ladigan bo'lsa, agar xudo xolosa inshaalloh Parvardigorda amri bilan nasib bo'lsa, ha agar pullaring lekin 40 million, 35 million, 40 million, 35, 40, 25, 30 qancha ko'p to'lasalaring, ularda foydalaring oylik chiqadigan summa shuncha kamroq chiqadi. Bu bir boshlanoq 10% ga yana qaytdi avtokreditlarimiz. U ham faqat bizning o'zimizni bankimizdan, qolgan banklarda ish haqqingiz bo'lsa 10%, bo'lmasa 30%. Bu bir ikkinchi yangiligimiz. Boyna ham aytib o'tib ketdim. 14% valyutni avtokredit. 14% godovoy 14%. Bizlarda eng arzon bank Hamkor bank 29, Kapital bank 32, Davr bank 35 godovoy. Bu valyutna kreditimiz godovoyi 14%. Butun respublika bo'yicha kecha polni tarqaldi. Inshaalloh dushanba, seshanba kunlari ishga tushadi. Xudo xolasa nasib. Undan keyingi avtomashinamiz 2022-yilda ishlab chiqarilgan 33 ming halol probegi. Bu ham xuddi bo'yin aytdi, biron joyda kraska, biron joyda pitno undaqa narsasi yo'q. Mashin toza idealdan ham ziyod sanada turibdi. Agar yo'q, menga mexanika kerak deydigan bo'lsalaring, mexanika ham qilib berishga harakat qilaman. Mexanikamiz ham bor. Skoraman. O'sh yana ham nasib bo'lsa inshaalloh har endi bundan buyog'i shu mashin qadalaversa, mashin sotilaversa, xudo xolsa har 15 kun, 20 kunda ko'rishamiz. Yana ham yaxshi niyatlar bilan inshaalloh xudo xolsa Parvardigorning amri bilan yana ham ko'rishiz. 10-15 kunga birovimizni ko'rib, birovimizni yangiliklar aytib, birovimizni ko'nglimizni ko'tarish nasib etsin inshaalloh Parvardigor Allohning qudrati bilan nasib. Yil 2022 halol probegi 33 mingina yurgan. Bir tomchi kraskasi yo'q. Buni tan bahosi 160 million so'm. G'adatda 40 million, 38 millionlar bilan 2022 bo'lsa ham chiqadi. Oldin 55 bilan chiqardi. Hozir 40-38 bilan ham chiqardi bo'ladi. Undan keyingisi 2024-yilda ishlab chiqarilgan Dartin Blue'ni jiyani desak bo'ladi. Sal ochrog'i. Dartin Blue endi juda qop-qora qorovut bo'ladi. Undan bu 20 marta ham chiroyli, ham bunday bit nimasi bor. Juda ideal sostenada mashin 1000 kilometrgina yurgan pachka mashin. Buni ham xuddi bo'yni aytganimdek, agar valyutni qiladigan bo'lsalaring, valyutni g'adatda 4000 dan nari berib boshlanib to'lanadi. Zato oyligingiz 300 dollardan breksim daje salgina pastroq ham bo'lishi mumkin. Xudo xolsa nasib bo'lsa. Birinchi o'ringa ana shuni yo'qotmaylik, o'shani yodimizda saqlaylik. 14% kredit hali O'zbekiston miqyosida yo'q. Mana valyutni avtokredit mana endi anchadan beri ishlab chiqib yuruvdi, lekin ishga tushmaydi. Mana kecha hamma viloyatlarda banklarga tarqatdi. Nasib bo'lsa dushanba kunlardan ishga tushadi valyutni. Bu keyingi avtomashinamiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan 120 mingina yurgan 4-inch pakelini metan 4 ta pachka hali 10 kun bo'lmagan qo'yilganiga balon polik
bitta chiqoldan boshqa hamma narsa qilingan, buyoq hal bo'lib, chiroyli bo'ladigan bo'lsa agar, bitta chiqolar bonusga o'zim qilib beraman. Yana ham aytaman, shu Alo avto kredit o'zimizni korxonamiz nomidan bonusga bir komplekt chiqol xohlagan mashinangiz olsangiz, bir komplekt yaxshi chiqol bonusga o'zim qilib beraman korxonaning nomidan. Xudo xolasa nasib bo'lsa. Yil 2019 bu. Undan keyingi avtomashinamiz 2022 yilda ishlab chiqarilgan. 2022 yılda işlep çıkarılgan 40.000 yurgan halol 4. paketini metan 4'te yenge yumuşak Nexin balon polik bu yam pult bu yam hemen arzası var bitti çikoldan başka bu yam yana boyuna yapıp kaytamız bir çikolardı inşallah bonus gözüm kıberişke hareket kılaman kin Kapta da bana 4 gün, o da hemme cöyge dam oluş nasip etse, ertadan başlayıp dam oluş. 4 gün bütün Müslümanlarımızın yangi yili, bunu da akıb etken de, Navruz, Kuda olursa, 4 gün. Otamız, Mirziyayev, Prezidentimiz, bizlerin en hodurgi tinçligimizini, hodurgi keçek, gündüzgi hayatımızını sababçısı bölgen, Prezidentimiz nasip etse, Kuda olursa, 4 gün dam oluş buyurdu. Nasip etti Kuda olursa, işçilerden işçilerden hem 4 gün, Bironta kontora ishlamaydi xudo xolasa inshaalloh. Dushanba kundan boshlab agar mashin любой kelib hujjatlashtirib boshlovlarni berib nasib etsa bemalol mashinda syomka piyomka qilib misol berib yuborishga harakat qilaman. Dushanba kungacha bemalol minib turasiz, syomka piyomka qilib olaman. Dushanba kun kelasiz, hujjatingizni qildirtirib beraman. Xohlang 14% valyutni, xohlang boshlov 10% so'mlik. So'mlikni yana aytayapman, Capital Bank'dan qilamiz. Capital Bank'da gadovoy foizi 32%. A valyutni 14%. Bu 14%likni 2 yilligini 32%likni 1 yilga foizi bilan yopsa beradi. 2 yilga 14 ni 1 yil ana undaqa 32 ni foizi bilan yopib olsa bo'ladi. Bu juda ham xalqimizga juda ham judadan battar juda qulay. Bu oxirgi avtomashinamiz 2020 yılda ishlab chiqarilgan Nexia 3. Buni ham biron joyda dash pitnosi ham yo'q. 4-chi paketini metan, 4-ta yumshoq pachka, yangi balon, polik moliklari bor. Ha, bu ham shu bo'yna gap, yana hammasi chiroyli bo'lib bitadigan bo'lsa, agar inshaalloh bir komplekt chiqolardi, men bonusga o'zim firmamning nomidan qilib bera olaman. Shunchasiga qilib berdik, bu yerga ham qilib berishga harakat qilaman, nasib bo'lsa. Hammasiga любойга фарқи йўқ. Агар йўқ, чиқолди мен ўзим қўя оламан. Манда қилади. Ҳа, деса агар фарқи йўқ. Майли 20 та бизни қўйиб бераман 91 дан. Майли 20 та ўзи ўтса бўлади. Лич бир клиент барака топиб хурсанд бўлиб эшигимдан чиқиб кетса, уни берган пули менга буйради. Ўша бир сим бўлса ҳам ўша насиб этади. Нима масалан Damas, Labo сўраганлар учун? Любой Damas, пачка Damas дейсизми, пачка Labo дейсизми, қизиқи йўқ. Hammasini yana aytaman 14%lik xohlasin valyutni chiqarib beraman. Xohlasin 32%lik so'mlik chiqarib beraman. Qiziqi yo'q. So'mlikka bir kun oldin telefon qilib, aka, men shunaqa mashina aytib ko'rib qoldim, yili nechchi? Mana shunaqa kraskasi aniqmi? Men bor bo'lsa aytaman aka, mana shu yerda kraskasi. Pitnosi bo'lsa, baribir og'a muncha pulga olgan odam aka, baribir olib ko'rsatadi ustoga. Bir sim eksimlik narsa emasmi? 5 yil to'lashdi, ha. Ustosiga olib borib ko'rsatdim xohlasa, o'g'limni qo'shaman xohlasin, shortchimi, sharbat, mudrobot, qayerdan bo'lsa ham ustosiga olib borib ko'rsatdim. Bo'ladi desa keyin gaplashamiz inshaalloh xohlasa. Yanagi nasib bo'lsa, abdorlarimizda ko'rishguncha bayramlarda yaxshi, sog'-salomat o'tkazishlaringizni tilaymiz Parvardigor olamdan. Mana shu nomerlarimiz hozir glavni ham qo'limizdagi ham birinchi o'rinda ishlaydigan telefon raqam 95lik 844 1272. Bunisi ham ishlayapti. 99lik 276 1000. Bu ham ishlayapti. U o'g'lim nomida, Samandarda. Tepadagi 1272 men nomida. 80-80 ishlayapti. U ham ishlayapti, Sirojin nomida. Glavni mana ko'klar hozir jentamizda ham, Cobalt'imizda ham, Nexus 3 da ham hozir ichki holatlarini ko'rsatadi. Probeglarni bir ko'rsatib o'tamiz. Maksimallarga like'lar bosib, do'stlarga podelitsiya qilish unutmang. Ko'pchilik misolida yurgan akkular pullarni yig'ilmay yurgan bo'lsa, avtokreditga tavsiya qilaman. Qanday doimiy pul bo'lsa buni olsa bo'ladi. Masalan, shu yerda Cobalt olmasan, shuga taksil qilamiz Toshkentga deydigan odamlarga men maslahat beraman, chunki bir tanishlarim oldi, lekin bu taksilikka undagi oyiga 3 million 4 milliondan chiqarish qiyin-da, uncha-muncha taksil qilib beradi. Shuncha men Rossiyada musofirda yurgan akalar bo'lsa, mana
davlat ishida ishlaydiganlar bo'lsa, oyiga 5 million, 6 million topadiganlar bo'lsa, men maslahat beraman akalar. Mana shu Gen Traditsion Cobalt ismini ko'chma, hamma tavsiya qilaman, bemalol olishingiz mumkin. Ishlarni bir-bir ko'rsatib o'tib ketamiz akalar. Hammasini qo'ldan kelgancha. Mana birinchi avtomobilimiz Cobalt. 40 000 km bo'lgan ekan. Avtomat karavka. Mana. 40 000 km yurgan. Avtomat karavka Cobalt avtomobilining ichki holatlarini udar sasdan turibdi. Chiqol bonuslar hali ham bo'lsa kerak. Chiqollar bor, bonuslarga qolasan, zapirab ketsan, bo'lni metan bo'lsa, metan, benzin bo'lsa, benzin, zapiravkalar bor. Bonusga ichki holatlari. Cobalt so'raga mana balonlarimiz yangi turibdi. Sakadiskadan. Cobalt chiqollar mana. Bemalol tanlab olib ketaverasizlar Cobalt'lar mana balon yangi turibdi mana kalpakdan. Xohlagan svetlarni Cobalt'lar mana. Cobalt xo'sh 128. Ya aziz do'stlar mana hozir sizlarga jentramizni ham Cobalt'lar nexuslar hammasi ichki holatdan bir-bir ko'rsatib o'tamiz. Komil akam tanishtirib o'tdi, endi ishlarni bir-bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Salonlarni ko'rsatmoqchi sizlarga Gentra avtomobili. Mana avtomat karavka degan chiqib bo'lgan hamma joyda Malibu rullar qo'yilganmi deyman, udaridan qo'yib qo'yibdi. Gentra avtomobilimiz kalit o'zidami ekan? Qani knopka degan eng asosiy mana. 26 ming yurgan Gentra avtomobilimiz mana ekan. Yuklari bor tepada. Shunga qilingan 22 2022 chiqqan Gen tartanan benzinda yuribdi to'liq mana. Benzinda yurgan Gen tartanimiz bemalol kelasi alohida kreditga. Tanlab turib ketasiz mana. Gen tram. Mexanika avtomat ekan bular. Ani tunlarni mudardan bo'lib qo'yibdi. Voy voy. Salon qismidan qarang. Koja. Malibu rullar qo'yilgan. Chiqib bo'lik hammasi joyida mana. Avtomat karavkada yuklar bor tepada. Meman murosh qilaverasiz ekranda nomerlarga ham. Hali avto kredit yana qaytdi mana. Al avtak agar akukalar yana bitta yangiligimiz bor. Komil akam bir aytib o'tib ketdi. Kimga agar 2 xonali uymi, 3 xonali domlarmi, hovlimi kerak bo'ladigan bo'lsa, hovli domlar ham topib berar ekan. Komil akam o'zi hozir Toshkentda Sirojaga o'g'li shu yerda ishlayapti. Dinovda ham topib beryapti. Agar kimdan-kim agar shunaqa 2 xonalimi, 3 xonali hovlimi, domi kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol hali avtoga kelsalaringiz Komil akam o'zi bilan gaplashasiz. Mana 1272 Komil akam nomeri. Gaplashamiz. Dommi, kvartirami, hamma narsa aslan olib berar ekan. Surxondaryo bo'yicha dom, kvartiralar bor ekan. Gaplashaverasizlar. Shu yangilik bir aytib o'tib keting dedi. Yangilik mana sizlarga. Gentra avtomobilimiz 67 ming yurgan mexanika. Video registrlar bor. Bemalol kelib ko'rib minib ustalaringizga ko'rsatib olib ketishingiz mumkin. Minasiz xohlagan Nexia'ni mana Gentra minasiz, olib borib ustalaringizga ko'rasiz. Masalan, petonsi yo'q dedimmi? Petonsi agar bo'lsa qaytarib olib kelasiz, mashinani ko'rasiz. Xohlagan mashinangizni minib ko'rib borishingiz mumkin. Avtomat karavka Cobalt'dan 36 ming kilometr yurgan. Bagajlar faqat zapas palonni o'zi. Benzinda yurgan. Aslan. Cobalt so'raganlar uchun maxsus. Pastga Cobalt'larimiz ham mana ekan.
Pasko sorgunlar şu mahsus. 1000 kilometre mi? Adış mısın? Bir yam kilometre mi yürüyen? Bir yam. Bir yam alaka çıkıp gablaşıp oluyor arkadaşlar. 15 milyon, 20 milyon, 23 milyon plan kısa bu. Bir yam kara. Hani gidiyor arkadaşlar. 15 milyon, 20 milyon gidiyken de kendime oyluk da oluyor. Bu kurtarladı. 6 milyon, 7 milyon kurtarladı. Çünkü mesela başta 15 milyon, 20 milyon verip oyga 3 milyon turumdan çıkadı mı deganlar, u noto'g'ri fikr. Oyga 3 milyon turumdan çıkmaydı. Qancha boshlang'ich to'lov qancha ko'proq bersangiz, shuncha oylik to'lov kamroq chiqadi. 50 million, 70 million, 80 million boshlang'ich to'lovni bersalaringiz, oylik to'lov juda kamroq chiqadi. Masalan, sizlar buni 1 yillikka chiqaramiz deyapsizlar. Sizda pulingiz bo'lib turib, 6 oyda uzatsangiz bo'ladi. 6 oylik sizga foiz qo'yib beradi. Sizlar agar 1 yilga olamasangiz, sizga 1 yillik foiz qo'yib beradi. Siz 2 yilga desangiz, 2 yillik foiz qo'yib beradi. Shunaqa gaplar, men o'zim bilganim. Şuna kelim, maşınlarını tanımak o kesinlikle mümkün. Mesela 2 yılda çıkarıp bunu 1 yılda kurtulursanız sizler 1 yıllık için faiz söylesinler. Yani 1 yıllık utasızlar da. Kanca kıskarak çıkarıp test test pulunu kurtulursanız faiz kamera çıkarsınız. Bu doğru olarak bulan. Üç kağıdını kamulan kamulan yana malumatlarını at. Kağıdım bulan sizde gel. Like'la bas, esen çıkmasın. Mekanik ya, kurbut soru genler için. Kurbule bırakırsınızlar. Bun metallari bor-a buni? Metallari bor. Ana shu yerda hozir petnos bor ekan, bu yo toza ekan kobalt, ko'rib olasiz. 28 million, ha, boshlang'ich to'lov 28 million chiqadi. Avtomat karabka mana. Oh. Biz probek desem bo'lar, 1.5 kruk. 1.5 kilometr yuribdi. 1.5 kilometre yürüyen avtomat karabka dostlar. Ana bu kadar kubultumuz çıkıyor olatlar mı? Tatlısı diye kuşar bir ana. Tablolar ana. 1556 kilometre. Magnetfonlar yok. Magnetfonlar koy bir. Koy olasızlar. Agar yaşlara yaplasanız kamulakken özüm koy bir hadi. Gelişerseniz. Kubult çıkıp olasın ana mahsus. Yan kubult. Bakın tarama maç oynadım. Kovuluş kovalar için. Diye mola menep. Ana küçük bir trasa geçti kazdı. Havalan gelen menep kuru maşlardı. Hani tortadı, tortmaydı. Bile bolu uğrazdı maşını. Kilesem şu maşını alasın diye geldi. Maşın tenle bolasın. Hayır bir yoksa. Sakıdesi kadar bolunu yenge tuttu. Kovul sorgular için bana. Hammasidan bor. Nisa uçtuşma, kovul tesmi. Hammalardan bor. Bir yamalı telefonu kapıp gavlaşansın da. Kamula kamula bağlanıp. Dükleri bile var. Bana kara kovulladı. En jentral adı yanım. Bunu sen dükle, bunu sen dükle. Çıkıp bana sakı diskada nisa uçlarımız var bana. Yani jentral atıp bana. Probekler amir kurup kurar kana, mekanik egen, kartlar uzda olsa, kursat ut kütamız. Kartlar uzda egen, probekler amir kurup kurar kana, 67.000. 67.258 gram diyorlar jenter altın yüz. Ben metallar var mı bana? 80 tane mi? 100 tane mi? Metal, zavod ski metal. Zavod ski metal var mı? Adış kapı orası var. Tarabla gibi bir an. Ben orka tamamlarında bir kursat tutayım bana. İzleyen sonraki maşınlar. Hoş, bugün 20 Mart 2024 yıl. Hozir siz oladigan mashina 2023 yılda ishlab chiqarilgan oq mexanika Gentra 5 probek 400 km yurgan ekan yangi mashina. Agar 10% valyutani olaman desangiz agar 10% aka bosh to'lovi 3900 bilan chiqadi. 4000 bilan. Oyligingiz $310 bilan chiqadi.
Agar aka kapitalni olaman desangiz, kapitalda aka godovoyi 32. Ana endi o'zingiz aka uyga borib, dushanba kungacha bari vaqtingiz bo'ladi. Bunda qo'yinglar, bir o'zingizga savol qo'ying aka. 14% yaxshimi, 32% yaxshimi? Men 14% bizga kerak. To'g'rimi aka? U sizga juda yutuq. O'sh davlat belgisi 75K291WA bo'lgan Schwarzenegger ok after general mekanik avtomashinasini nasib bo'lsa oldingiz. Telefon nomerlaringizni yozib oldim akajon. Hozir bosh to'lovga 37 million pul beryapsiz. Dushanba kuni qolganini yig'asiz. Bo'yna ertalab sizdan gaplashgan narsa bo'layotgan bo'lsa yana 14 million berasiz. 51 million bilan akajonim, gotov oyligingizdan 4 million, 4 million uchib chiqadi. Hozir so'm aka 47 million bilan aka 5 million 200 mingga chiqyapti. Aka shundaylar 100 dollardan har oyi farq qilyapti. Bu 5 million 200 ming so'mingiz 410 dollar bo'lyapti. Bu bankniki 14%niki 310 dollar. Endi hisoblang aka. 100 dollardan har oyi 1 yilga 1200 dollar. To'g'rimi aka? 5 yilga qancha beradi aka? 6000 dollar beradimi? Aka, sizga. To'g'rimi aka? Ana sizga aka men prosta tavsiya qilyapman. Xudo xolasa dushanba kuni o'ylab ko'radi. Qaysi ma'qul bo'lsa aka jonim o'sha aniq qiladi. O'shani aniq qiladi. Jonim aka mana kalti. 27 million pulni oldim. Ko'ylarga akajon yaxshi kunlarga xursandchilik tilaymiz. Inshaalloh mana shunday kunlarda niyat qilyapti akajon, niyatingizga yetmaydi. Assalomu alaykum yana bir marta meni aziz obunachilarim, bo'yna tashqarida gapirgan gaplarimdan tashqari nasib bo'lsa inshaalloh yana ham bizga yaqindagina bo'lgan yangiliklardan biri yangi qurilgan kottejlar, domlar, remonti bor domlar, katta-katta yaxshi baquvvat stilda qurilgan, Toshkent stillarida qurilgan katta-katta uylar bo'ladigan bo'lsa, ikkilamchi qilib beryapmiz. Hozir nechta qilib, ikkita uchta qilib berdi shu bir qatdan ichida. O'zim bir qatda bildim ochilganiga. Agar uy joyda o'zlaring topsalaring ham hujjatlarini egasini olib keling, hujjat anonsini o'zim qilib beraman hujjatni. Yo'q aka, men mana shu territoriyadanman, menga mana shu territoriyada mana shunaqa dom yo hovli qilib bering desalaring ham unisiga ham o'ynaymiz. O'zimizda ham bor misol adreslar boshqalar bu bir keyin bo'ynaga aytgan masalamni hammaga taalluqli bo'l 14% kredit o'zbekistonda o'zi yo'q edi shu paytgacha naqd pul оборотga savdoga boshqaga o'xshasa ham 22% edi mana bu 14% bu juda ham klientlarimizni hammasiga qulaylik nasib bo'lsa inshaalloh agar yo'q aka meni uncha pulim yo'q 3000 2000 dollar chiqmaydi meniki 15 million yo'q 20 million yo'q 30 million pulim bor deydiganlar bo'lsa ham olib kelaveringlar harakat qilib moshin qilib beraman iloji boricha kobit bo'lsa deysa 3 ishqi bir yaxshi bir butun kratka bratka pitnoti yo'q bironta moshin qilib beraman xudo xohlasa inshaalloh nasib bo'lsa yanagi arzularimizda uchrashgunimizcha xayr yaxshi kunlarda ko'rishguncha nasib bo'lsa inshaalloh ishlaringiz hammalarning ishlaringa parvardigordan omad kasb-koringa baraka to'rayman robbana atina fid dunyo hasanatan va fil oxirat hasanatan va qina azobannar bi rahmatika robbana mana shunday kunlarni bizlarga ravo etganingga mingdan ming shukronalar qilaman mana komil aka sizga ham kattakon rahmat paddasha qilib turib obunab qo'yasizlar obunachilarda ham qanaqa bemalol komil aka telefon qilasizlar to'liq ma'lumot beraman. Shunday joylar bo'ladi-ku, siz buni tushundingiz, men nima deytgan, to'g'rimi? Qancha puli bo'lsa ham kelaversin, nima bo'ladi-ku bo'lsa ham kelaversin. 17, 18 million bilan 2022-23 damat chiqarib beradi. 23 million, 22, 23 million bilan pachka damat chiqarib beradi. Pachka labo chiqarib beradi, 23, 24 bilan. Oldin 35 million, 38 million edi o'shalar narxi. Hozir 10% plus rasxodingiz bor. 5 yillik sug'urtangiz bor, 5,5 million so'm, 6 million so'm. Olsot shartnomangiz bor aka, 1,5 million so'mdan nari beri bo'ladi. 7,5 million so'm. Zanomer, nomer uchun to'laysiz, 1,5 million so'm. 9 million so'm bo'ladi.
Men taqiqqa 950 ming so'm. 10 million so'm akajon. Rasxodida olib, bozordan mashin sotib olsangiz-da, aka, mana shu kunda tartib o'zingiz uchun ham kredit kerak. A buni biz qilib beramiz birdan, tayyor. Mashinni tanba qolsam 10%ini o'chadi. Bo'ldi. Ha. Qancha pullaring bo'lsa, nimalaring bo'lsa, Toshkent, Toshkent, Toshkentdan juda ko'p kuyib kelgan bolalar meniga kelib dardlarini aytishdi. Sizlardan iltimos, o'sha Toshkentni qilib bera olmagan narsani men qilishga harakat qilaman. Men maqtamayman, yoshim 52-da, lekin qo'limdan kelgan narsani obunachilarim uchun qilishga harakat qilaman. Menga, misol siz nomingizni aytib, mana shu nimani nomidan keldik, mana shu Surxondaryo 75. Yo'q-ku, Surxondaryo 75da ko'rib keldik biz. Agar bir million bo'lsa, agar yana ham bonuslar bitardi-da, misol chiqib qolganlarda, yana bir 5-10 million bonusga qilib beraman. Bo'ldi, bo'ldi. Mana bonuslar rosa ko'payib ketdi, lekin hamma tomon bonus bo'lib qoldi desa, kelaverasizlar, maoshlarni har xil olib ketaverasizlar mana. Rahmat sizlarga ham, sog' bo'linglar.